Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Qarang, ayrimlar e'tibor beradi, e'tibor bermaydi. Biz nimani dardida yuribmiz? Bir xilla yozadi shu like uchun yuribsan, like so'raysan deb. Endi shu videoga siz like bosmay ham ilojingiz yo'q. Sizga hozir bir narsani aytaman. Xullas, o'rtoqlar, yog'ning narxi nimaga oshayotganligini biz aniqladik. Eshiting. Xorazm viloyati necha tonna chigit yetishtiriladi bir yilda, bilasizmi? Lekin shu chigitlarning hammasi o'rnatilgan tartibda qayta ishlab chiqariladimi, yo'qmi? Bu savol ochiq. Men shu bo'yicha bilasiz, oldin mana yog' moy zavodlari bilan shug'ullandim. Shu meni qiziqtirayotgan savollarga yechim topildi. Maqsad nima? Maqsad kimnidir ishiga xalal berish yoki boshqa narsa emas. Maqsad xalqimizga arzon narxda shu yog' mahsulotini arzon narxda yetib borishini ta'minlash. Buni nazorat qilish. Chigitni xalq yetishtiryapti. Xalq deganimiz fermer, fermerda ishlovchi dehqonlar, paxtakorlar. Paxtani teryapti qo'li bilan, chigitini klasterga bersin, boshqa bir fermer olsin, baribir o'sha zavodga topshirilishi kerak, undan yog' ishlanishi kerak. Qarang. Shu masalaga aniqlik kiritish maqsadida men o'z yog' moy sanoat uyushmasi boshqaruv raisiga so'rovnoma bilan murojaat qilgan edim. O'zimni so'rovnomamda aynan Xorazm viloyatida nechta yog' ishlab chiqaruvchi korxona bor? Nechta zavod bor? Bular qaysilar ishlab chiqaryapti? Nima ishlab chiqaryapti? Degan savolni qo'ygan edim. Yog' moy sanoat uyushmasi tezkorlik bilan javob berdi. Buning uchun alohida rahmat. Lekin bu bilan o'ylamangiz, sizning vazifangiz hali to'xtab qolgani yo'q. Sizning oldingizga men hozir savollarni qo'yaman. Endi bu oldinda turibdi hali. Mana uyushma beryapti javob xatida. Ya'ni Xorazm viloyatida 3 ta korxona bor ekan. 3 ta yog' ishlab chiqaruvchi korxona bor ekan Xorazm viloyatida. Endi qarang. Shulardan Urganch yog' moy aksionerlik jamiyati, Anushtagin Impex mas'uliyat cheklangan jamiyati, Al Ulug' Trans mas'uliyati cheklangan jamiyati yog' ishlab chiqarar ekan. Ya'ni Xorazm viloyatida yetishtirilayotgan chigitlarni ushbu tashkilotlar qayta ishlab yog'ini oladi. Shiluhasini oladi, shirotini oladi, shu ishlar bilan shug'ullanar ekan. Lekin bularning ichida bir tashkilot Anushtagin Impex mas'uliyat cheklangan jamiyati yog' ishlab chiqarish uchun unda qo'l bola usulidan foydalaniladigan ekstraksiya jihozlari borligi uchun unga yog' ishlab chiqarish mumkin emas ekan. Xo'sh. Unga yog' ishlab chiqarish mumkin emas. Keyin men savollarimga yanada aniqroq javob topish maqsadida Xorazm viloyat birja tovar xom ashyo birjasiga so'rovnoma berdim. Ularga so'rovnoma berib, Xorazmda yetishtirilayotgan birja savdolariga qo'yiladigan chigitlarni kimlar sotib olyapti degan savolni qo'ydim, qarang. Ular nima deb javob berdi? Men sizga mana ko'rsataman. Birja javob beryapti. Nima emish? Birjalar va birja faoliyati to'g'risidagi qonunning 16-moddasida birja bitimi to'g'risidagi axborot, birja tovarining nomi, soni, kotirovkasi, narxi, birja bitimi tuzilgan sana va hokazo. Xullas, sudlarga taqdim etilishi, surishtiruv va tergov organlariga esa qo'zg'atilgan jinoyat ishi mavjud bo'lgan taqdirda taqdim etilishi belgilangan deb menga javob beryapti. Qisqasi,
Kimler çıkıp satıp geldiği hakkında menge malumat vermeyipti. Birja. Respublika birja siz bunu işitip alın. Nimaga vermeyipsiz? Ben sizden nima kimdir özünün şahsi nafsasını soruyapman mı? Ben sizden soruyatken bulsam, ben sizden halkın mehnatı, halkın küçüğü evaziga yetiştiriliyorken çigitni soruyapman mı? Bu devlet çigiti bu. Bu çigitni halk yetkiz yaptı. Halk onu tayyorlab beri yaptı. Ben şu narsani soruyapman. Siz menga onu bermeseniz, ben bilemem sizden kimle çigit satıp alyapti. Kimler ne mal yaptı? Ali ertege benzinini sorayım ben, benzinini yiyen vermişsiniz görürüz. Kullas birca siz vermegeniz bilen, ben onu anıkladım. Ben de onun malumatları var. Demek siz onu vermeyapsız menge. Kullas... Çigit kayta işleşi mümkün bulmagan taşkilot, anıştagen impex, masuliyet çekilengen cemiyeti 2021 yıl sentyabr oktyabr oylarida 3000 tonnaga yakın çigit sotib olyapti. Aniq frazalarını ben bu holat bo'yicha tekshiruv o'rganish boshlangandan keyin beraman. Aniq frazalarını. Xo'sh, endi 3000 tonna çigit sotib olgan tashkilot bugungi kunda yog' ishlab chiqardimi degan savol bor. Qani shuni yog'i? Qani kim tekshiradi buni? Ayting. Kim ko'radi? Agrosanoat majmuida xizmatlar ko'rsatish. Ko'radimi buni? Uz yog' moy sanoat ko'radimi uyushma buni? Kim ko'radimi? Agro inspeksiya ko'radimi? Ayting, kim menga shu narsani tekshirib beradi? 3000 tonna chigit 2 oyda aniqroq to'xtaladigan bo'lsak, 3000 ga yaqin. 3000 tonnaga yaqin chigit 2 oyda sotib olingan. Bilasizmi, necha tonna yog' bo'ladi u? 3000 tonna chigitingizdan 650 tonna yog çıkadı. 650 tonna yog'ni agar biz qayta ishlab chiqarsak, bozorlarda, savdo rastalarida yog ko'payarmidi? Ya'ni yog'ni narxi tushardi. Qanchalik mahsulot ko'p bo'lsa, shunchalik mahsulotning narxi arzon bo'ladi. Lekin bu mahsulot ishlanmadi. Undan qancha shirot olsa bo'lardi? Undan 1,5 ming tonna shirot, 700 tonnacha shilqa olsa bo'lardi. Shu chigitdan qarang. Lekin u qayerga ketdi? Degan savol meni ham qiynayapti. Eshitib o'tirgan yurtdoshlar sizlarni ham shu savol qiziqtiryapti. Bizda shunaqa ma'lumotlar bor. Chigit qanaqa bo'lar ekan qarang. Chigitni birjadan aslida shu tashkilotlar 3900 so'mdan sotib oladi. Lekin bular chigitni olib turib boshqa joylarga 4500 so'mdan sotib yuboradi. Ko'ryapsizmi? Har bir kilogram chigitni ustida 500, 600, 400 so'm foyda turibdi. Demak, bu yog' ishlab chiqaruvchiga yog'ni qayta ishlash keragi yo'q. Qayerga ketyapti bu yog'lar? Chigitlar qayerga ketyapti? Nimaga mutasaddi tashkilotlar shu narsalarni tekshirmaysiz? Nimaga shunga qaramaysiz? Axir bu har bir yetishtirayotgan mahsulotimiz asosan birinchi navbatda xalqni dasturxonini to'ldirish, xalqni oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash uchun yetishtirilmayaptimi bu? Lekin bu birjadan sotib olinyapti. Keyin ustiga pul qo'yilib, naqd pulga sotib yuborilyapti. Bu nima degan gap? Birja janoblaridan biz so'rasak, birja bermaymiz, jinoyat ishi bo'lsa beramiz, boshqa qilamiz, u qilamiz, bu qilamiz deyapti. Endi birja. Birjadagi akalar, siz oshingiz halol bo'lsa, ishingizni ham ochiq qiling. Birinchidan siz nomi bilan birja qilib qo'yibsiz. Har bir xaridlaringiz
her bir mahsulotni o'sha sotishingiz, qo'yishingiz, siz uni ochiq qilishingiz kerak aslida. Men sizdan bitta chigitni so'rasam, chigitni bermayapsiz menga. Biz har bir narsani nazorat qilamiz deyapmiz, nazorat qilamiz deyapmiz, lekin nazorat bitta insonning qo'li bilan hal qilinmaydi. Odamlar ayrimlari yozadi, ayrimlari aytadi, shu prezidentning har bir narsadan xabari bor deb. Prezidentning bu narsalardan xabari yo'q. Prezidentni biz xabardor qilishimiz kerak shu narsalardan. Men prezidentga yordamchi bo'laman, jamoatchilik nazorati qilaman dedimmi, shu narsalarni men prezidentga ochib beraman. Qarang. Lekin shu prezidentni davlatida yashab, shu prezidentni chiqargan qonunlarni bajaramiz, konstitutsiyani bajaramiz, shu qonunlarimizga amal qilamiz desak-u, birja ma'lumot bermasa yoki boshqa tashkilot yana bir narsani yashirsa, unda biz qanaq qilib oshkoralik, ochiqlik, qanaq qilib biz qonunni ustuvor qilamiz? Men sizdan misol uchun o'zingizni narsangizni so'ramayapman. Men davlat ahamiyatiga molik bo'lgan strategik narsani so'rayapman. Umum xalq bundan foydalanadi, bilasizmi? Chigitni misol uchun siz ham, men ham, men qatori boshqa xalq vakillari ham shu chigitdan tayyorlangan yog'ni, shiluxami, shirotmi sotib olishga haqqi bor. Lekin biz uni nima qilyapmiz? Qayerga ketyapti u? Xorazmda shunchalik chigit yetishtirilyapti, lekin chigitlar qarabsizki, bunaqa talantoraj bo'lib ketyapti. Biz ma'lumot so'rasak, ma'lumot berilmayapti. Bo'lmasa, tegishli tashkilotlar mana eshitib oling, ko'rib oling. Men sizga beraman o'sha ma'lumotlarni. Mani to'plagan, mani yig'gan ma'lumotlarimni men beraman. Qani vakolatli organlar, qani tekshiruvchi organlar, qani bir ko'ring, qani tekshirib ko'ring. Birinchi savol. Deylik, Xorazm viloyat birjaga yoki respublika xomashyo birjasiga savdoga misol uchun 1000 tonna chigit qo'yildi. Shu 1000 tonna chigitni qaysi tashkilotlar yutib oldi degan birinchi savolimga javob bering. İkinci savol. 1000 tonna chigitni 3 tashkilot sotib oldi deylik. 3 tashkilotni ishlab chiqargan yog'i qayerga ketdi? Ular ishlab chiqardimi uni haqiqatda yoki ishlab chiqarmadimi? Misol uchun oladigan bo'lsak, 1 kilogram chigitdan 220 gram yog' chiqadi. Shu hisob kitobini oling. Deylik 100 tonna chigit bo'ladigan bo'lsa, demak, u yerda 22 tonna yog' bo'lish kerak u yerda. Shu hisob kitobdan bir hisob kitob qilib ko'ring qani, bizda qancha chigit olinyapti. Mana misol uchun mandagi ma'lumotlar bo'yicha Anushdagi Impex tomonidan 2021 yil sentyabr-oktyabr oyida 3000 tonnaga yaqin chigit sotib olinyapti. Bu hazil akam narsa emas, 3000 tonna. Endi 3000 tonna chigitni hozir biz deylik boring o'sha 500 so'mdan hisoblaymiz. 500 so'mdan hisoblasak, ustiga qoladigan puli ham o'zi 1,5 milliard so'm pul bo'lyapti ekan uni. Ko'ryapsizmi? Birjadan 3900 so'mdan, ya'ni biz chigitni olyapmiz, men ishlab chiqaraman, xalqqa yog' mahsulotlari yetkazib beraman deb olyapmiz biz u chigitni. Lekin biz nima qilyapmiz? Chigitni olib turib biz uni sotib olyapmiz. Chunki bizga undan foyda ko'proq. 1,5 milliard so'm pul uni ustiga qo'ygandik. Har bir tonnasida 500 so'mdan qolsa, har bir kilogramida 500 so'mdan qolsa ham shuni o'zi bizga mana shunchalik pul olib kelyapti. Ko'rdingizmi? Ana shundan keyin biz mana bozorlarda yog' qimmat bo'lib ketdi. Biz yog'ni import qilyapmiz. Yetmayapti o'zimiz yog'imiz deymiz. Aslida o'rtoqlar, yog' yetadi bizga. Faqat ozgina vijdonli bo'laylik. Shu xalq yedik shuni. Shu xalqni dasturxoni to'lsa arzonchilik bo'ladi-ku. Shu mahsulotlarni biz nima qilyapmiz hozir endi? Kim bilsin qayerlardadir o'g'irlik qilib sotayotgan bo'lishimiz kerak. Ya'ni oldinlari eshitgan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz, hozir ham bor unaqa joylar.
yaşırın biznes qılardı. Yaşırın biznesdə üydə mana şu çigitdi cıvaz, üyə cıvaz ornatıb olğan yağını sıxıb olub onu yağını satadı. Kim bilsin Afganistan'a satadı mı? Yok ki başka yerlere satadı mı? Şey kılıp uğurluk yolları bile onu satadı. Karayın. Biz özümüzde kolumuzdaki yağını arzon kayırgedir sat yapmız. Rusya'dan ise kımmet yağını alıp özümüzde kirti bulduğumuz. Karayın. Aslında bizi kolumuzdaki narsalar yeterli bizim. Bor bu hamması. Onu fakat biz doğru faydalanışımız gerek. Onların hamması yeterli. Eğer Xorazm viloyatını yetiştirayotgan chigitini biron-bir mart chiqsin deb menga aytsin, bir yilda biz Xorazmda mana shuncha tonna chigit olamiz deb bironta bir mart bormi shunaqa aytadigan? Qani hokimlikmi, kim bor? Aytsin, men uni hisob-kitobini qilib beraman. Aholi soniga hisoblaymiz biz uni. Xorazm viloyatini aholi soniga biz o'sha yetishtirilayotgan chigitni yog'ini litri grammigacha hisoblab beramiz. Bilingki, bozorlarda importga ehtiyoj qolmaydi. O'zimizning mahsulotimiz yetarli bo'ladi. Lekin men afsus, biz o'zimizning qo'limizdagi narsalarni arzon boshqa joyga sotyapmiz, yashirin bizneslar bilan o'g'irlik qilib yo'q qilyapmiz, importga esa ko'chadan qimmat olib kelyapmiz. Misol uchun qarang, hozir agar mana shu paxta yog'i qanchalik kamaysa, qanchalik bozorda paxta yog'i tanqis bo'lsa, narx oshadi. Nima uchun oshadi narx? Chunki yog'ga bo'lgan talab ortadi. Chunki u kam. Biz o'zbeklarda bir narsa bor, mana benzinning narxi oshib ketdi, zapravkalar o'chirib bo'ladigan bo'ldi. Ko'ryapsizmi? Xalq qo'rqib qoladi. Narx osharmish deydi-da, bu ko'proq olishga o'rganib qoladi. Yana bir tarafi narx ortsa bu degani ishlab chiqarish kamaydi degani bu. Ishlab chiqarish kamaydi, demak bu degani chetdan mahsulot sotib ol degani. Chetdan mahsulot sotib ol degani esa bozorda xohlagan narximni qo'yaman degani bu. Ko'ryapsizmi? Har birisini tagida o'zining ma'nosi bor. Shuning uchun birinchi qadamni noto'g'ri tashladingizmi? Demak siz yo'lingizga yeta olmaysiz. Noto'g'ri tashlangan qadam bilan manzilga bora olmaysiz. Biz birinchi o'zimizning qo'limizdagi chigitni to'g'ri foydalanmayapmizmi? Demak, bizni yog'imizni ham biz nazorat qila olmaymiz. Oziq-ovqat xavfsizligi aslida har bir xalqning har bir vakilining qo'lida bo'lishi kerak bu narsa. Biz har birimiz bunga befarq bo'lmasligimiz kerak. Men nima uchun qishloq joylarga chiqib, qishloq xo'jalik ekin yerlariga zarar bermaylik, mana shu tuproqni yo'qotmaylik boshqa deb yuribman. Bilasizmi nima uchun? Sababi ertaga mana shu ekin yerlarimiz bizni kamayib yo'qolib ketsa, narx-navolarni ko'rasiz. Mana 1 kilogram olma bozorda 20 ming, 25 ming so'm, o'rtoqlar. Yog'ingizning narxini qarang. Hali unni masalasi bor, yaqinda bunga ham qaytaman. Sizga aniq batafsil bildiraman uni ham. Lekin hozir mavzumiz mana shu yog. Odam bir nima deydi endi? Hammamiz mana imkoniyatim bor-ku, sen imkoniyating bor, et sotib olaver deb yursak, u bilan bo'lmaydi axir. Sababi men bilaman imkoniyati yo'q xalq ko'p. Imkoniyati yo'q bechora o'zi ozgina oylik olib ishlayotgan odamlar bor, ular qayerdan oladi u yog'ni? Unchalik qimmat pulga qachon uni sotib olib yeb ulgiradi? Uni daromad yetmaydi unga. Shuning uchun mana shu foyda qiluvchi bilaman hozir mana shu gaplarim mana bu tashkilot mas'uliyat cheklangan jamiyat ekan, mulkchilik shakli ham xususiy bo'lsa kerak. Lekin bir narsani biling, ana shundagi Impex. Siz qanaqa tashkilot bo'lishingizdan qat'iy nazar xalqni umum xalq foydalanishi kerak bo'lgan, xalqqa bir xil borishi kerak bo'lgan davlatni chigitini sotib olyapsiz. Siz aytishingiz mumkin, men birjadan sotib olyapman-ku, nimaga menga unaqa deyapsan deb. Bir narsani biling, agar siz birjadan sotib olayotgan bo'lsangiz, siz uni qayta ishlab mahsulot qilishingiz kerak. Sababi men sizga aytaman.
Siz birjadan 3900 so'mdan yog'ni olsangiz, chigitingiz 22% bersa, undan shurot chiqsa, shuluha chiqsa, shu chigitdan yog'ingizni tannarxi chiqadi o'shanda. Ko'ryapsizmi? Shu yog'ni tannarxini sizga davlat belgilab beradi. Sizni rentabilnisingizni maksimal chegarasini belgilab beradi davlat. Ana shu orqali biz sizni yog'ingizni talab qilishimiz kerak bo'ladi. Siz agar chigitni Amerikadan olib kelsangiz, Xitoydan olib kelib qayta ishlasangiz, mana u bilan ishim yo'q edi. Mana nima uchun siz bilan ishim bor? Sababi siz Xorazmni xalqi yeyishi kerak bo'lgan chigitni olib turib, uni qayta ishlamayapsiz. Men sizni nomingiz bilan chiqqan yog'ni ko'rmadim. İşlemesinden turup çigitni nima qilyapsiz? Qani o'sha çigitler? Qani o'sha 2 oyda sotib olingan 3000 tonnaga yaqin çigit qayerga ketdi o'sha çigit? Qayerda turibdi u? Mana gapni qo'shganlar, qayerda yotibdi? Mana yerda sizni tekshirish davrida dalolatnoma ham tuzishgan. Menga ma'lum bo'lishicha o'sha tuzilgan dalolatnomaga asosan Sankem 01.93.06 talabiga mos kelishi bildirilgan bo'lsa-da, siz aytgansiz, men talabiga javob beradi men ekstraksiyalarim. Korxonada ekstraksiyalash jarayoni mavjud emas deyapti dalolatnoma bilan. O'sha tekshiruvchilar ko'rib oling, men sizga shu dalolatnomani beraman, agar sizga kerak bo'lsa o'sha dalolatnoma. Bo'lmasa uni o'zingiz ham topishingiz mumkin. Keyin ma'lumotnoma ham qilinyapti. U ma'lumotnomada ham o'sha ekstraksiya tizimi qo'l bola usulida yasalganligi aniqlanyapti. Ko'ryapsizmi? Demak, bundan ko'rinadiki, sizda yog' ishlab chiqarish imkoniyati mavjud emas. Imkoniyatingiz bo'lgan taqdirda ham siz tarafingizdan ishlab chiqariladigan yog' iste'molga yaroqli hisoblanmaydi. Lekin siz birjaga kirib, birjadan chigit sotib olib o'tiribsiz. Bu noto'g'ri narsa. Men sizga maslahatim, siz o'sha foydangizdan keching. Sababi ertaga bu narsalarni javobini berishingiz og'ir bo'ladi. Chunki biz hozir xalqni ko'ziga cho'p siqib o'sha xalqni dasturxonaga borish kerak bo'lgan mahsulotni olib boshqa joyga sotib yuborishimiz noto'g'ri narsa bu. Men endi sizga aytaymi qayerlarga sotganingizni, o'sha mahsulotlarni kimlar sotib olganini, Buxoroga sotganlarini, boshqasini har birisiga bo'yicha men to'xtalib o'tirmayman. Uni o'zingiz yaxshi bilasiz, qayerlarga, kimga sotilganini. Shuning uchun men buni so'rayman. Agar tekshirish qilib bilsangiz, mana shu vakolatli tashkilotlar tekshiring, o'rganing buni. Agar tekshirish qilib bilmasangiz, bo'lmasa biz buni o'zimiz o'rganamiz, keyin men aytaman. Xo'sh, bu bizni yog'moy uyushmalar bor. Keyin agrosanoat majmuasi inspeksiyalar bor. Ular nimaga kerak? Ular nima qilyapti o'zi? Ular o'zini vazifasini bajarmasa, o'zlarining vakolati doirasida ishini qilmasa, tekshirmasa mana bunaqa zavodlarni, o'rganmasa, qachon bizdan narx-navo tushadi? Ertaga keyin men majbur bo'laman shu prezidentgacha mana shu masalani olib chiqib, prezident Xorazmga kelgan paytda prezident bilan uchrashishga majbur bo'laman. Aytaman shu gaplarni prezidentga. Mana tekshira olmayapti bular. Qachongacha men tekshirib, qachongacha men ochib berishim kerak? Yoki ayting, sen nohaqsan mana shu yerda deng. Men bilan uchrashing, ayting, biz xalqqa ko'rsatib beraylik. Men mana aytyapman. Men haqman deyapman. Mani qo'limda mana shuncha narsa bor, mani qo'limda mana shuncha fakt bor deyapman. Buni ham har bir holatini asoslab, mana shu qo'limizdagi hujjatlar bilan ko'rsatib beraman. Siz ertaga menga ayting,
sen bana şöyle de nohaksan, yok aslında manu kabogen, buna kabogen değil. Biz onu yam halkı torseti verelik. Ben kütaman, siz kanaka teşirerken, menge şu masalan anıkla beresiz, çigit ogen taşkilotla, hamması çigitini kayta işledi mi, işlemedi mi? Xorazmda 3'te zavod bor, esten çıkarmayın. 3'te zavod bu içe menge sobatını, malumatını beresiz. Ben cemaatçilik nazaratı sıfatı da sizden bunu soruyatman. Öşe 3'te zavod. Çünkü bu halk yeyiş gereği bugün yok. Hakikaten ben kaygır yapmam. Halkını çorbasıga borç gereği bugün bu yerde ozuka bor. Şurut bor. Şuluka bor. Kança maksulat ol. Hazır çarvadarlar bir şöyle ben şu şurut satı olal mı yaptı? Şurut yetme yaptı olaga. Şulukası yok olanı. A biz çigittik kolumuz bilen kanyaşla kayır gedir bir yere bir bor yapmış. A kigin bizde çorba ozukası bu miydi? Onu kayta işleşki ikinci masala. Sakraşeniye de yapmış bana. Sakraşeniye niye sebebi bana şu narsala buladı. Kolumuzdaki maksulatı biz boşka cöylege uçuru bir bor yapmış. Görüyor yapsız mı? Kigi zavut toktak buladı. Zavut toktak enne kendime buladı. İşçilere at gül verildi. İşçiler işlemiydi kigin. Ketti şu bilen. Çünkü öyle zavutta direktörüge çigitti kayta işleşten köre onun üstüge 500 son koyup sotken yakışı buluyordu. Hiç haracat yok. Elektriğe energiye tölemiysen, işlerse tölemiysen, işçilere oylık tölemiysen, ola sen çigitti şunu da sotasan, uçurasan. Karayın, şu diyeyim zor biznes. Maşına kanarsalar köpeği borursa, muammalarım ortak boruradı. İşlep çıkarış için kılındı mı şu narsalar? İşlep çıkarış gerek diye onu. Siz işlep çıkarış hakkı da uyleme yapsız. Şimdi için aynen çigitni kayta işlovchi korxonalarni tekshirishga vakolati bo'lgan tashkilotlar. Men birma-bir nomingizni aytmayman. Sizlardan so'rayman men shu masalani. Xalq ham fikrini bildiradi shu holatga. Ishoning, agar biz shuni nazorat qilsak, yog'ning narxini tushiramiz biz. Albatta tushiramiz. Har birimiz nazorat qilsak, tushiramiz o'sha narsani biz. Arzon bo'ladi. O'sha yog'ni siz uyingizda paxta yog'i yemayotgan bo'lsangiz, qayerdadir qarindoshingiz yeb o'tiribdi olib o'shani. Hech bo'lmasa bu qolgan ahvolini o'ylamasangiz ham shu qarindoshlaringizni o'ylang, tanishlaringizni o'ylang, xalqni kam ta'minlangan qatlamini o'ylang, ular semishga yog'ni sotib ola olmaydi. Shular haqida siz o'ylang. Ertaga qo'rqing, Allohning oldiga borganda nima deb javob beraman deb o'ylaning. Siz bugun qaramasangiz, men qaramasam bu dabdala bo'ladi ertaga. Bitta prezidentlik kuchi yetmaydi. To'g'risi ham haqiqatdan olib qarasak, shu misol uchun prezident o'zi biladi, prezident o'zi biladi deydi, ayrim odamlar yozadi kommentariyada fikrini. Lekin men shuni gapirmasam chiqib qarang. Boshqa gapirmasam. Yoki men ham o'sha ijtimoiy tarmoqni foydalanuvchi, ayrim foydalanuvchilarga o'xshab, o'sha bekorchi narsalar bilan yursam, bekorchi boshqa narsalar xalqqa foydasi yo'q narsalar bilan yursam, shu oddiy bir narsalarni chiqarib, bo'lmaydigan narsalarni chiqarib, yurtdoshlar layklarni bosasizlar deb yursam, uni kimga foydasi bor ayting? O'zimdan boshqa hech kimga foydasi yo'q. Lekin bu narsa uchun men nimaga jon kuydiryapman? Bu narsa uchun jon kuydirishim ertaga shu qayerdadir och qolgan odamni uyiga yo'q borsa, o'shani savobi menga yoziladi. Ko'ryapsizmi? Qani edi har bir odam har bir narsa bilan shug'ullansa. Men yog' bilan shug'ullansam, yana bittasi un bilan shug'ullansa, yana bittasi benzin bilan shug'ullansa, yana bittasi yana bir narsa bilan shug'ullansa, bilasizmi qanaqa gullab ketardik biz? Lekin afsuski befarqmiz. Agar shu masalani men ochmasam, aytmasam, aniq ishoningki hech kim buni tekshirmaydi. Na organ bunga qaraydi, na boshqasi bunga qaraydi. Organ qarayman desa, tekshiraman desa, ombudsmandan ruxsat olib kelish kerak deydi. Qarang. Shuning uchun men sizga mana shu masalani to'xtalganim bejiz emas. Buni biz aniqladim desam ham bo'ladi. Yurtdoshlar, shu oziq-ovqat masalasida
çıkadigan narsalarga befarq bo'lmang. Biling, bugün siz befarq bo'lsangiz, ertaga sizdan keyingi odam ham befarq bo'ladi. Bugün sizni omadingiz bo'lsa, ertaga omad sizni tark etishi hech gap emas. Hech qachon o'ylamangki, meni bugün imkoniyatim bor, menga qizig'i yo'q deb yashamang. Bugün sizni imkoniyatingiz bo'lsa, ertaga bo'lmay qolishi ham mumkin. Shuning uchun oddiy narsa deb qaramang. Bu yo'q O'zbekiston Respublikasini 35 million aholisi undan keyingi avlodlari ham foydalanadigan yo'q. Chigit xalqni mehnati kuchi evaziga yetiriladigan chigit bu. Shuning uchun yuqorida to'xtalganimdek tashkilotlar men sizdan mana shu chigitlar, Xorazm viloyatida 3 ta zavod bor ekan. 3 ta zavod necha tonna chigit oktyabr, sentyabr oylarida necha tonna chigitni qayta ishlagani bo'yicha menga ma'lumotini berasiz, munosabatini berasiz. Agar buni bermasangiz, demak bu tashkilotlar ishlamaydi ekan degan video chiqarishga men majbur bo'laman. Men sizdan shuni hisobotini, ma'lumotini kutib qolaman. Barchangizga rahmat e'tiboringiz uchun. Yurtdoshlar befarq bo'lmang. Har bir harakatimiz kelajak uchun, davlat rivojlanishi uchun. Agar har birimiz rivojlanishni xohlasak, kelajakni xohlasak, biz ya'ni befarq bo'lmasligimiz kerak. Barchangizga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.